Bunaqa paytda burun yuvish yoki har xil spreylarni sepish mumkin emas. Bugun qabul grupda bemor keldi, burun bitish shikoyati bilan. Tekshirib ko'rganimizda, bu yerda chig'anoq muammolaridan tashqari burun qonash muammosi ham aniqlandi. Ota-onasi burunni yuvdirishga kelgan edi. Bunaqa paytda burunni yuvish mumkin emas. Chunki burunni qonab turgan paytda yuvsangiz, qonash tezlashishi yoki bo'lmasa o'sha kesilgan yoki yara joylar kattalashib ketishi mumkin. Bemorda burun chig'anoqlarining kattalashganligi va burun to'sig'i, ya'ni perigorodkani qiyshayshi va qonash muammolari aniqlandi. Agar sizlarda ham burun bitish muammolari bo'lsa, o'zingizlardan o'zingizlar burunga har xil lecheniya yoki spreylarni sepmasdan, chunki spreylar qaramlikka olib kelishi mumkin. Bunaqa vaqtda birinchi navbatda lor ko'rigidan o'tib, to'g'ri davolanishni tavsiya qilaman.